narx navoni qimmatligi, ish o'rinlarini kamligi, monopoliya va inflyatsiyadan charchadingizmi? Unda qo'ldan kelgancha partiyasiga ovoz bering. Biz minglab yangi ish o'rinlarini yaratamiz. Balki yaratmasmiz. Harakat qilamiz albatta. Qo'ldan kelgancha. Buyruqlarni bajarilishini qonun oldida barchaning teng ekanligini kafolatlaymiz. Desak sal yolg'on bo'ladi-yu, lekin urinib ko'ramiz har holda. O'g'il bola gap. Qo'ldan kelgancha. Inflyatsiyani to'xtatamiz. Monopoliyaga chek qo'yamiz. Desak, baribir ishonmaysizlar-u, to'g'rimi? Shuning uchun bo'ladigan gapdan gapiraylik. Tonirovka narxini arzonlashtirishga harakat qilamiz. Lekin so'z bermayman. Qo'ldan kelgancha. Deputat bo'lib xalqimizga xizmat qilar ekanman, pora olmaslikka, xalqni pulini o'g'irlamaslikka, o'z mansabimni suiiste'mol qilmaslikka va'da beraman. Bir oy. Keyin bilmadim. Nafs qurg'ursa chatoroda. To'g'ri tushunasizlar. Qo'ldan kelgancha partiyasiga ovoz bering. Hayotingiz yaxshi bo'ladi. Bo'lmasligi ham mumkin. Xudo biladi-da endi. Bo'ldimi aka?